Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni juda ko'p yerida ota-onaga itoat qilish, yaxshi muomala qilish, e'zozlash, ehtirom ko'rsatish, ular bilan hatto suhbatlashayotganda ehtiyot bo'lib muomala qilishlikka Alloh taolo buyuradi. Xosatan Isro surasi 23-24 oyatlarda quyidagicha marhamat qiladi. Alloh taolo aytayaptiki, Robbingiz, ya'ni Robbimiz Alloh hukm qildi, buyurdi. Faqat va faqatgina uning o'zigagina ibodat qilishga. Va undan so'ng ota-onangizga deyapti. Ya'ni ota-onalarimizga yaxshilik qilishga buyurildik. Chora yo'q, yo'l yo'q. Ota-onani ayblaydigan, ota-onani muhokama qiladigan, ota-onaga nasihat qiladiganlar, ota-onaga gapiga kirmaydiganlar, itoat qilmaydiganlar. Mana shu oyat bizni to'xtatadi. Har qanday ota-onaga qarshi gapirishdi. Ya'ni Alloh aytayaptiki, ota-onaga yaxshilik qilishga biz buyurdik deyapti. Ochiqchasiga Alloh oyatda aytayapti. Ey inson, agar ularning biri yoki har ikkisi huzuringda keksalik, tabarruk yoshga yetgan bo'lsalar, ularga hokisonlik qanotini yoz. Hokisonlik bilan otajon, onajon, mehribonim, borim, hayotim deb muomala qilishlikni Alloh taolo bizga ta'lim beryapti. Go'yoki qul hojasini oldida qanday turadi? Farzandlar ham ota-onani oldida o'zini quldek tutib muomala qilishlikka Alloh taolo bizni mana shunday chorlayapti, bizga ta'lim beryapti.